Aziz vatandoşlar, sizlarga o'zimizni shogirdimiz Mat Musayev kanalini taklif qilaman. Albatta do'stlar, kiringlar, ссылка kommentariyada, opisaniyada ham bo'ladi, o'tib obuna bo'linglar. Do'stlar, shunaqangi yosh video blogerlarga motivatsiya bo'lish uchun kanalga kirib obuna bo'lib, man nomimdan salom aytib qo'ysalar, bundan juda ham xursand bo'lardim. Kanalga obuna bo'lish uchun Mat Musayev kanaliga kommentariyaga kirasizlar. Ссылкаni bosib kanalga kirasizlar. Aktivatsiya tugmachasini bosib qo'yasiz. Keyin esa qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasiz. Shundan hamma bo'lsin. Qabul qiling. Ilgiz aka rasmlari bor. Mana o'sha paytda qo'yilgan edi dokumentlar. Tashlasa hamma joyingiz ko'karib shishatdi. A sizniki shilingandi. Mana shu dokumentlarni men saqlab qo'ydim. Qamoqxonadan chiqqan kserokopiyalaringiz bor-a? Mana o'zingiz ochib ko'rsatasizmi? To'lovni qilib chiqdik. Ilgiz aka, mana rossiyskiy grajdanstvoni qachon olganiz? 94 yil Toshkentda posolstvoda olgan. Просто bitta savolga, nima uchun ishdingiz? Xarakterim bo'shda, hali Astavili. Всё. Kiramiz bu narodniga? Bunaqa mordamdan kirmayman. Do'stlar, qisqacha reklama. Agar siz Moskva shahrida bo'lsangiz, hujjatlaringiz bilan muammo bo'lsa, ushbu raqamdagi yurtdoshlarimizga telefon qilasizlar. Bemalol tortinmay telefon qilishingiz mumkin. Registratsiyani prodleniyasi, bazadan tekshirib berish, patent olishga yordam berish va bir necha uslugalar, perevod, notarialnik perevodlar, hamma uslugalarni do'stlarimiz taklif qilishadi. Do'stlar, telefon qilasizlar, men nomimdan desanglar 5% chegirmaga ega bo'lasizlar. Shu bilan bir qatorda gruppaga, Odnoklassnikdagi gruppaga ssilka bo'ladi. Kommentariyaga shuni o'tasizlarda, opisaniyada ham ssilka qoldiraman. Bemalol kirib, hamma savollarga javob topishingiz mumkin. Xullas, do'stlar, mana keldim Ilgiz aka kvartirada. Hozir borib dokumentlarni topshirib kelamiz, gospodinni so'rab. Lekin betlar nima bilmadim, qanday bo'ladi. Zamonasini o'zingizlar ko'rasizlar. Qani o'sib ketdik. Ilgiz aka, Musirdan pul topdingizmi birorsin? Ha, Musirdan topgan pul hammasi ketadi. Qayer ketadi? Noto'g'ri joyga ketadi-da. Kvartirani qanday to'laymiz endi? Shuni ayting aka. Ishlab topib beramanda, nima qilamiz? Yo'q, hozir endi kvartirani to'lash kerak. Endi nima qilamiz aka? Bir narsa o'ylaymiz. Masalan, bir srochno bir narsa o'ylab topish kerak. Srochno. Ishga kirish kerak ham. Avat bo'lgan bo'lish kerak, mana mordani poprat qilmoq. Betga nima qildilar aka, shundan gapiring. Betingizga nima qildi? Betgami? Ha. Betga ikki o'tirgan joyda tep tashlashdi-da shu. Nimaga tep tashlaydi? Araq ichayotganim uchun-da. Kimlar tep tashladi aka? Bollar-da. Qanaqa bollar? O'zbeklarmi, ruslarmi? Yo'q, o'zbek bollar. O'zbek bollarmi? Nimaga? To'g'ri-da endi. Yo'q, qarangda, urib tepib tashlasa, hamma joyingiz ko'karib shishatdi. A sizniki shilingandi. Как будто o'zingiz yiqilib tushgansiz bet bilan. Ya, u oyog'imdan yiqilganimda, oyog'imdan tepadan tepib tushganim. To'g'ri qilishdi endi, конечно, ishmayman degan odam. O'lib chiqotirsan kimga yo'q. Yomon shilinibdi-da, lekin betlaringiz. Betlar mayli, betlar o'tib ketadi, bir-ikki marta qaynoq suvda biroz mayiz qo'ysin. Qovurasin ham, ozgina bir kun kulib tushadi ham. Eski sinfda ko'pda, 16 joydan. Bo'lmadi aka, xullas hozir do'stlar biz boryapmiz shu nimaga bankka gospodinni to'lab, shu pasportlarni qilishga topshiramiz, iloji yo'q. Damchi Ismatov. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bizning bu yoqqa. Mana bu mana bank-a? Ilgiz aka? Yo'q, bundalik bizning yo'q, Nargishdan. Qaysinda? Nargishdan. To'g'ri, bu yoqqa aytgan joyga qaydi? Tug'ilgan? Ha, biz qilolmadik bitta safar. Yetmedi, yo'q, yaralab yo'q, mana deputat. Yaxshi-yaxshi, hozir o'zingizga boramiz. Nargishdan. Damchi Ismatov, nima deysiz? Nima deymiz, Ilgiz akani kechagi holati bilan endi bugungi holati ozgina osmon bilan yercha farq bor, chunki kecha ozgina kayfda edi, bugun mana hozir bor haqiqatlarni gapiryapti.
Endi bizga kimdir telefon qiladi. Akalar sizlar video qilgandilaring. İlgiz aka mana shu ahvolda yotibdi, mana shu joyda ichib o'tiribdi degan xabarlarda aytadi, yordam beringlar deydi, xalq aytadi-da. Misolga mana kecha Rustam Rahmonov Shohruxxon degan bir qo'shiqchi kelgandi. Bir hafta 10 kundan beri shu bilan andarmon bo'lib yuruvdi-da, yugur-yugur ishlari, tashkil ishlar bilan. Taksi chaqiruvdik, brat. Uzundan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzunni qayerdansiz? Uzun Olmaxon, uzun qishloq. Sarasyo uzun denov salom. Yaqinlarga salom aytishingiz mumkin. Ilgiz aka bankda aytasiz. Ha, shu yerdanmi bank? Ha? Ya naroqdan. Naroqdan? Ha, salom palom aytishingiz mumkin. Hamma oshnaganlarga salom. Ha, bo'ldi. Ko'p gapiramiz. Siz ham aytmadingiz. Husan. Husan. Qasan qayerda? Qasan ham shu yerda. Qasan ham shu yerda. Husan ham shu yerda. Taksi bo'lib ishlaysizmi aka? Taksi. Captiva'ni to'xtatib, aka kira qilyapsizlarmi dedi. Yo'q, kira yuyapmiz dedi. Tugadi. Berdi, ha, mana o'zi bermay. Yasna. Xullas, do'stlar, o'z bankga keldik. Bankdan chiqib, keyin borib nima? Заявление yozamiz. Заявление yozib, dokument, pasport berdik. Хорошо. Bo'ldi. Keyin sizga chiqamiz do'stlar. Mana do'stlar, klip kelyapmiz Sberbankga. Ya'ni ichkari syomka bo'ladimi, yo'q, bilmadim. Mumkin emas lekin. Xo'p, bankga chekirdik do'stlar. Xo'p, nima qanaqa dokumentlar bor? Ilgiz aka rasmlari bor. Mana o'sha paytda qo'yilgan edi dokumentlar. Keyin qamoqxonadan chiqqan kserokopiyalaringiz bor, ha? Mana o'zingiz ochib ko'rsatasizmi? Hozir biz mana talon oldik to'lashga. Mana shu dokumentlarni men saqlab qo'ydim. Tushunarli. Hozir mana nomer choldik. 142 to'laymiz. Xo'p, do'stlar, mana to'lovni qilib chiqdik. Ilgiz aka, siz bilan odamlar rasm tushyaptimi yo'q ko'chada? Ha? Ko'p tushyapti. Qanday, nima bo'lyapti? Voqeani aytib bersangiz birontasini. Hammasi so'rab, taniyapti, so'rashyapti, pichoqlab mana rasmga tushdi. O'sha uchun mudoq sizni so'raydi, qanaqa yordamga beryapti, hamma narsa bor, uylarni shunaqa qilib bergan kvartirani chiroyli. Faqat shu. Pashi ichmaganga uylantirib ham qo'yardi demadingiz. Ilgiz aka, mana rossiyskiy grajdanstvoni qachon olgansiz? 94 yil Toshkentda posolstvoda olgan. Aha. Keyin kelib uy joy qilib, yana ish yo'q edi Boshkirada, yana qaytib uyga qaytib ketgan. Olacha qanim uy joylik qo'yib, maktablarga joylashtirib, keyin yana 1-2 yil ishlab, 15 gektar yerim bor edi. Qaram, pomidor, hamma narsani kamaz-kamaz o'stirib, Perimga, Novosibirskga 6 yil toshidim. Bo'lmasa kvartiralarni qaydan, kim olib beradi? Uyga otam o'tib ketgan, armiyaga ketganimda, onam 20 so'm pensiya bo'ladi. Qari, kim manga beradi? Endi hozir pasport qilgandan keyin planlar qanaqa? Ishlash, ishga kirib, qattiq ishlash kerak. Bu yoqqa ketmaysizmi? Endi mana pensiyani dokumentlarimni qilib olay, pasport olgandan keyin. Pensionerga borib zapros qilishim kerak. Pensiyani boshlanadi, pasporti bo'lsa, сразу pensiyani boshlanadi deb beradi-da pensiya. Endi mana shu samlenya qilyapman-da aka, o'zi pasportni ham qilsangiz, yana ichib shu pasportni ham yo'qotib qo'yishingiz mumkin-da. Keling, mana qarang, buni qilamiz. Siz pasport olasiz, men sizga bilet olib beraman, siz uyga ketasiz. Yo'q, unaqa qilsa ham bo'ladi. Yo'q, pasport yo'q. Pastayanda ish yo'q. Yo'q, sizga qarang. Nima yetmay o'tdi, men bilmayman. Nima uchun ishdingiz? Aka, men bitta savolga. Nima uchun ishdingiz? Xarakterim bo'shda, hali bitasi ichib qo'yaman. Qo'ltirib. Qarang. Do'stlar, bradyagalar hammasi. Ha, ketdik desa ketib qoldingiz.
Mana 100 gram, 50 gram, orginadan, orginadan. Rumkaga shildirab kiygandan keyin ko'ngil bo'shligidan urvorasiz-da. Urvorasiz. Bunaqa go'shtlarni tashlash kerak-da. Shikirib normaldan bo'lmaydi. Hay, nima bo'ladi aka, bu yog'i? Nima deb o'ylaysiz? Yog'ini mana hozir mana betlar ketsin 1-2 kundan. Endi bu hozir bu ahvolingizga sizga pasport beradimi yo'qmi? Men sameniya qilyapman-da lekin. Yo'q. So'ramay. Bu bo'ldi. Voy, ko'ramizda. Qayerdansiz? Yo'q-a? Ha, sizni tanishyapti, ko'rdingizmi? Rasm tushik, rasm. Ha? Sal bir iki gün o'zim mordamini nimalari izlari ketsa, ilgari ishlagan joyga olaydi. Yaxshi to'laydi, soatiga 220 so'm. Produktchi bormaga produkti? Produkti ham yo'q. 2 kundan ishlasa yemayapman. 2 kundan ishlasa yemayapsiz. Balki biror narsa olib beray aka? Yeysizmi biror narsa? Vobshe, vobshe. Ha, bo'ldi, hozir birinchi sizni borda zavleniyani yozaylik. Kema narodniy magazin bu, desa. Narodniyga kirib, sizga bir bozorchilik qilib beraman. Lekin hamma tanib qoladi-da yana narodniyga kirsak. Ha? Kichkina magazin ham. Narodniyda yaxshi narsalar bor-da lekin. Katta bo'lgan. Lavash, lavash. Bizim choy qo'yaman. Bizim choylar. Хорошо. Anca olsun sabırlar, naçanlık pasportunu sürdüler, ne var? İnşallah bursun, versin bir de. Vermezlik ya mümkün de? Yok ya, tamam, ne kadar vermezsin? İnvalid mi ama? Yok, yine siz o zaman... Yani Betiz'den görünüp durup da işte o siz köp içersiniz, ha? Ne kadar bol, bu kol, iman. Ha? Ne kadar bu kol. Hem özüm olsun, kırıp, ne kılıp? Ama rabotçu donmadan... Ot gelip. Yok karayın da. İlgiz aga siz ayetiz ki. Ben köp pül topamayın şu Musur'dan de. Ben sigaret çak işi. Sigaret oluşken pülüz yok idi. Ayetem bana iki günden üç günden beri bana bana içkilikme yürüp işleme yapsam. Bir kere daha bulursun. Sayo tayo yiyip. Bana kal. İyi, Svalkan taşar kere. Ne oldu? Prosto. Давай чойызды соту ерің дәлші, нема дейсіз? Керек еу. Чойды? Қиын да соту үшін. А? Қиын да. Қиын емес, мазызға. Қана сізге чүнтірсам. Бар бі ічасыз да, сіз ічмесайыз еді күй? Йо, енді ічмеймін. Паспорт. Енді ічмеймін. Паспорт ке мана заявление олсын, расымларым, документарым. Шу, ең оғыр нәрсі манге документ бұл япыды. Паспорт қолыңды болмаса, Yok sen de sen odamazsın. Hiç kimse hamile misin? Lüboy gözü iş konuları yöre şöt kımaydı. Yok tüzük ateşini kımaydı. Yok değildi. Şu çoylu sotu yiyip yürgenizi zürmez miydi? Gizlik. Ha? Şimdi boşuna kılıç gider gidi. O günüm. O zaman düşünüyorum sizden işte ha. Çoylu sotkanızda yaşır oluyordu hamas. Uyda ötürüp, sıkkına uyda ötürüp, hala delinlik türlü, bayağıdan çoydu sotayıp, DJ'nin anı kılıp, yürgeniz yakışmaz mı? Ben sizi blogger kılardım, reklamalı olardıyız, bilas mı? Kudu kala sana, yüzümüzde geliş kere. Yok, kanne, sizge şans veriş kere mi? Yok, numara da böyle. Bana, vada beriyem var, başka mı? Aragamaz, piyo yemez, pasport kılıp olsam, ben Umuma iç yem çekişi yem taşıyım. Doğru da. O zaman yine özü Allah yapsız da mı? Ya ama özümü olan. Bizi Allah mı yapsız, özü Allah yapsız o zaman. Ya ama özümü olan aynen, bol benim. Şimdi çünkü alayım değil mi? Alayım. Ölümden an, bir kadam, iki kadam, arada yürüsen. Yo bana karayın de, siz çıpbaşı rolü odamayız. O bitlerinizi karayın. Heeeh. Ey, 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 tabak. Bitler de karayın. Kim peçer öyle bir poludayız. Hemen her ses toza. O da yüzge kırdım keçe. Nafaz oluyor mu Eda? Çok.
Вторник. Сегодня же вторник? С 2 до 5 проверим. Мы запрос сделаем. С 2 до 5. Пока это после нашей фотографии оставьте, а ксерокопию я оставлю. Тогда позже ксерокопию я не могу ли ксерокопию? Оставили? Все. Оқолды ма ғана арсады? Текшеріп шығады, кейін жазден ұрады. Знаешь, вторник. Следующий неделе вторник. А телефон, контакт, данные, ничего не оставили? Расписание оттуда. Хорошо. Фақат вторник ма? Прописка қоймай, бұрып Самарадан прописка қоясыз, а? Құлаз дұстар, мына шықтық. Яңаға хафта, сейшенбі күні келінеді. Қозама данныйлар қолдырылды текшерішке. Полный спрос жіберіп текшерілді. Самара жіберді, енді спросты. Запросты Самара жіберді. Запросты Самара қалды, Иркутский қалды. Иркутскийге Самараға қылып. Яңаға хафта, сейшенбі күні келеміз. Заявление қолдырып, кейіні бір хафтадан қытай ұрып қолады. Яңаға сейшенбі күні бұл дабыру берсе, все. Кіреш керек бір іші кімәді, капиталарын тұтырып. Қозыны ма бұл ешіке үйге? Ой, ақша. Кетей магазин кіріп, бұрын арсы оламыз. Кетекден кейін, нәсіл ұтмайды, чай кемін, чай кемін. Бәрі бір оқыры шу ілгіз шойды өз іші әпсі мі? Ha? İlgis çöyde öz içi yapsın okuru değil mi? Kıramızı bunlar oldu ki? Tamam, buna kamordan ben kirmeyeyim. He, uyul atsın. Peki içki uyu olmadıysa ki, en uyul yapsın. Tüm çakı gelenlerse ki uyu olmadıysa en uyul yapsın. Buna kadar betmeden kirmeye. Қаны? Неге кірсе егіз әкен қазір Голливудке кіргенде кіріп қалады да. Гүлдіз келді ауды. Кетік әке бір рады интерес кіраңыз. Сырларын тұрып чес беру. Ек өз қарайында ма, чума, о, үйел әпті, бетінім шіліңгеніңге дейді, үйел әппан дейді. Леке одам ішкі үйел ма кен қарай? Енді, ма дейміз, егіз әкені, бәлкім, қалы, халқа, яке сізге, яке менге бір айтылмаген ішідегі гәплер барды. Шына қамы? Гәпла бұл мүй? Өзіне өзіден үйел еткендір. Өзі үйел әді оған ішік қойығамызды. Үйел әді оған ішік қойығамызды. Нормальный одам болса, өй. Мұнақа ішік қымейсен. Табақылдың шы. Магазин кирамыз мы? Народный кирмей. Народный кирмей. Уйол асы? Кирмей магазин. Ютизы. Шынарлы. Юнин, тори. Экзаке не моламыз? Алмайды, шоу-дору асы. А? Алмара жуалы ачкына. Асы мақыла бұл. Бомш пакет мы? Бомш пакет. Давай, давай, ага, олин. Нема. Böyle mi güzel görüyor? Yani buranın sol asma. Buranın. Normal değil mi? Yürüyün kassaki. Ulas oldu ki hamasını. Gittik.